Tovuqlarni nima qilasiz? Tovuqlar emlatib kelay. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, A, tovuqlar qani? земля в иллюминаторе. Tovuqlar kasal ekan, 10 kun лечение olishga qoldi. Aldamang, siz aldayapsiz. Ularni sotib ichib kelyapsiz. Алкаш. Yo'q, ichganim yo'q. Ishonmayapsanmi, ichganim yo'q. Aka, to'g'risi, qarzga berolmayman. Bermaysan, a? Yo'q. Aka, bu tilla emas, 15 minglik bijuteriya-ku. Bo'lmasa 15 minglik arog'ingdan ber. Uzugimni qayerga qo'ydim ekan, e? Uzugimni ko'rmadingizmi? Topolmayapman. Yo'q. Uzugimni yo'qotib qo'ydimmi deyman-da. E, nima qilyapsiz? Uzugingni qidirishyapman. Hey, hey, to'xtang, nima olib ketyapsiz? Мусор lar tashlab kelay. Qani, qanaqa мусор ekan? Ko'rsating qani. E, tilbe, yo, kim solib qo'ydi buni? Kim? Bunaqa tuhmat qilmanglar. Aka, bu ichkilik yaxshi emas, xonavayron qiladi sizni bir kun. Lekin erkak kishi ichib turish kerak. E, mol qani? Ey, menga qara, алкаш, mol qani? Shuni ham sotib yo'q qildingmi? O'zi bittagina molimiz bor edi. Sut qatig'ini ichib zo'rg'a kun ko'rayotgandik-ku. Stop! Men nima uchun ichaman bilasanmi? Yo, men nima uchun ichaman bilasanmi? Molni nechta ariqqa almashdingiz? Ikkita. Водка, пиво, водка, пиво, под конец корпоратива.